Bayız dolmanışlar bana şuna kanki hazır kunda metan tanks böyle digen vahke bana buna kanki Matiz avtomaşinamızın akası bölmüş Changan ben elektromobillerimizin harit kılışını davru yetip geldi hullası Yandex'ke ondan taşkarı dastafkalaga harit kısayız böyle de minip yürüyüşke hullası barçasıge bir de ekete digen bana bu elektromobillerimiz hullası Tashkent Motors kampanyasıda hoş haber bana şuna kanki arzon nahtaki elektromobillerimiz yetip geldi. Xullas videoni o'tkazmasdan ko'rsatib chiroyli ma'lumotni beramiz. Qani videoga marhamat ekranga yaqinroq o'tira olamiz. Tayyor narxiga Changan Benben elektromobillarimiz. Barchangizga alangali assalomu alaykum. Sizlar bilan Bek Buxoro kanalining admini Mo'tkabek. Aziz obunachilar, Tashkent Motors'a xush xabar. Ko'rib turibsizlar, Matiz avtomashinamizni akasi yetib keldi elektromobil. Bir zaryad bilan hozir mutaxassislar bizga ma'lumot berishadi, necha kilometr yuradi. Tan narxlari necha pul? Xullas barchasi haqida chiroyli ma'lumotni olamiz. O'ylaymizki sizlarga manzur bo'ladi. Video yoqsa bittadan like tugmasini bosib qo'yasizlar. Ekranda telefon nomerlar bo'ladi. Mana shu telefon nomerlarga aloqa chiqib bog'lansangizlar, Tashkent Motors kompaniyasining menejerlari sizlarga qolgan ma'lumotlarni ham tushuntirib o'tishadi. Xullas tayyor narxiga mana bunaqangi metan tanqis bo'ladigan kunlarga, xo'p, mana shunaqangi elektromobillar bilan Yandex'ga, dostavkalarga, xullas Liboyga o'zingizni minishingizga Oilaviy minishga, ish bilan ishga borib kelishga, xullas hammasiga yaraydigan mana shu elektromobillarimiz. Narxlari ham arzon narxlarda. Videoni o'tkazmasdan ko'rsatib sizlarga chiroyli ma'lumotni beramiz. Qani musofir yurtdan yurib bizni ko'rayotgan aka-ukalarimiz, oltin boshingiz omon bo'lsin, oila va yaqinlar bag'riga sog' salomat kelishlik hammalaringizga nasib bir zaylasib qolamiz. Qani videoga marhamat. Qo'y, mana aziz do'stlar, Tashkent Motors kompaniyasi yangilik xush xabar. Endilikda mana bunaqangi Matiz'ni akasi Changan Benben elektromobillarimiz yetib keldi. Xullas hozir chiroyli ma'lumotni Muslimbekdan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Rahmat. Muslimbekdan kutib qolamiz. Xo'p, ko'pchilik akalarimiz mana bunaqangi metan tanqis bo'ladigan vaqtga uje zerikishgan metanga ochilib turishdan va Yandex'ga taksi qilaman va dostavkalarga ishlayman shahar ichida. Xullas oilamni tebrataman, oilam uchun minaman degan aka-ukalarimiz ko'pchilikni tashkil qiladi. Mana shularni e'tiborga olgan holatda Tashkent Motors kompaniyasi mana bu arzon narxdagi Changan Benben'dan olib kirdi. Xo'p, Muslimbek, bularni narxlari bir zaryad bilan necha kilometr yuradi? Qanaqangi qulayliklar, ot kuchlar hammasini sizdan kutib qolamiz. Tushunarli. Avvalambor barchaga assalomu alaykum. Bek Buxoroni qadrli kuzatuvchilari, mana bugun Tashkent Motors'dan keyingi yangilik Changan Benben elektromobilimiz kirib keldi va aka bu to'g'risi bugun kirib keldi. Aha. Tandirdan chiqqan mashina. Aha. Xo'p, va bu ko'rib turishganidek Spark'i akasi. Spark'i yangi Spark ustiga aka atiga 2000 3000 qo'shib mana bunaqa akasi bo'lgan Spark olgan yaxshi. 2000 deylik. Shunaqa. 2000 deylik. Changan Benbenimiz narxiga oxirida to'xtalib o'tamiz. Boshida yo'q, sizga ishora berdik narx qanchalik to'g'risi, oxirigacha eshitishingizni tavsiya qilamiz. Xo'p, Changan Benben elektromobilimiz to'liq zaryadda 301 km masofani bosib o'tadi. Aha. Va Tashkent Motors tomonidan 7 kilovatli zaryadkani biz qo'shib beramiz. Podarka sifatida. Albatta, qo'shib beramiz. 7 kilovatlik zaryadkani. Ot kuchlari qanaqa endi buni? Xo'p, ot kuchiga to'xtaladigan bo'lsak, ot kuchi 75 tashkil etadi. 75 ta ot kuchiga ega. Xo'p, keling mana old dizayndan boshlaymiz. Buni ko'rishingiz mumkin, Changani nimasi bu brendini emblemasi, logotipi tushirilgan va o'ziga xos dizaynda ishlab chiqarilgan. Old modasini ko'rishingiz mumkin. O'ziga xos ravishda ishlangan fara, bunaqa uchtalik kichkina nimalarni ko'rishingiz mumkin, albatta. Poworotnikni ko'rishingiz mumkin va bu yerda qora va yashil kombinatsiyasiga ega tumanka deya olamizmi buni? Yo'q. Yo'q, tumanka emas. Bu tumanka emas. O'sha tumanka o'rniga qo'yilgan abmanka. Mashinaga chiroy berib turadigan jihoz. Jihoz. Xo'p. Aka, buni diska baloniga to'xtalsak, diska baloni 15 o'lchamidagi diska balonlar qo'yilgan. Almashtirishingiz shart emas. Tormozlar sistemasi emas, diski ha. Orqa oldini. Mana. Xadoya to'xtaladigan bo'lsak, juda ham yumshoq. Batareyasi haqida aka qisqacha ma'lumot beraman. Juda ko'pchilik elektromobil oladigan
kuzatuvchilar yoki mijozlar aytishadiki, men batareyaga qancha to'layman keyinchalik, batareyaga qanday qanchaga tushaman deyishadi. O'shandan xavotir olishadi. Xo'p, Changan brendi ostida ishlab chiqariladigan elektromobillarga litiy temir fosfat batareya qo'yiladi. Litiy temir fosfat batareyadan foydalaniladi. Xabaringiz bor, temir fosfat batareyalar orasida eng uzoq umrga ega batareya hisoblanadi. Aha. Misol uchun kamida misol BYD'lar ham xabaringiz bor, litiy temir fosfat batareyadan foydalanadi. Hozirgi kunda ham birinchi o'rinda sotuv bo'yicha batareyalarga misol kamida 3000 sikl garantiya berib qo'ygan aka. Bir siklingiz 400-500 km hisoblanadigan bo'lsa, kamida 1 million km degani kafolati. Bu 1 million km'dan keyin ham batareya o'lib qoladi degani emas. 1 million km'dan keyin sizga to'liq zaryadda 301 km emas, balki 250-260 km yurib berishi mumkin. Xo'p, qishni kunda sovuqlarda bu batareykasi rasxod bo'ladimi, masalan 301 km deyilgan? Albatta ta'siri tegadi. Boshlayoq aytib o'tamiz, buni ham plus tomonini sanaymiz, ham minus tomonini sanaymiz. Minus tomoni o'sha siz xohlagan elektromobil, hatto o'sha Tesla ham, BYD ham, boshqasi ham qishda ko'proq rasxod qiladi elektrni. Ya'ni qaysi ma'noda? Qish mavsumi tushdi, qishda siz pechkani ishlatasiz va pechka ko'proq elektrni sarf qiladi. O'sha hisobiga siz 301 km yurmaysiz, balki 200 km plus minusda yurishingizga to'g'ri keladi. Hozir kunda misol issiq kunlar boshlanyapti. Issiq kunlar boshlanishi bilan xudo xohlasa siz 301 km yozilgan yozilsa ham 250 km plusda yurishingiz mumkin. Qadrli do'stlar, nimaga bunday deyishingizga javob berib o'tamiz. Siz elektromobil haydaganingizdan keyin siz konditsioner ishlatasiz, siz pechka ishlatasiz yoki siz yuqori tezlikda haydaysiz, o'sha hisobidan ko'proq elektr sarf bo'ladi. Xuddi shunaqa ko'pchilikda GM bor yoki GM mashinasini haydagan. GM mashinasida yoki benzinli, yoqilg'ili mashinalarda ham siz konditsioner ishlatsangiz, pechkani ishlatsangiz yoki yuqori tezlikda haydaydigan bo'lsangiz, benzinni ko'p sarf qiladi. Xuddi shunaqa elektromobillarda ham xuddi shunaqa tizimda ishlaydi, elektrni ko'proq sarf qiladi. Xo'p, hozir ko'rib turibmiz, bular уже yo'lga trailer bilan kelgan. Ozgina. Xuddi shunaqa. Probegi yo'q. Tashqi ko'rinishi kirroq, ozgina chang bo'lgan. Buni aytib o'tamiz, qadrli do'stlar, buni ko'rinishiga e'tibor bermang. Boyagina kirib kelgan elektromobillarimiz yo'lda kirib kelgani uchun kir hozirgi davrda bu rastamoshka jarayon tugagandan keyin albatta buni chiroyli ravishda moykasini qilgan holatda avtosalonimizga olib kiramiz. Bularga hozir to'lov qilinganmi yo bular erkin savdoga qilinyapti aka? Hozirgi davrda ushbu ko'rib turgan elektromobillarimiz erkin savdoda. Ha, xullas videoni ko'rib turib ma'qul bo'lgandan keyin mana shundan xarid qilaman deysa, Tashkent Motors'ga kelib mana shu avtomashinani xarid qilishadigan bo'lsa, nalichiga olib ketib biladi, to'g'rimi? Albatta. Xo'p, xohlasangiz naqd ko'rinishda to'lovni amalga oshirishingiz mumkin. Xohlasangiz jismoniy yuridik shaxs nomidan perechislenie qilishingiz mumkin. Bu albatta o'zingizning tanlovingizga bog'liq. Bizlar rasmiy diler hisoblanganimiz uchun sizga shartnomasini qilib beramiz va shot spravka evaziga mashinani olib ketasiz. Cherez notaris yo'q, ikkilamchi yo'q. Bizda birlamchi hisoblanadi va to'g'ridan-to'g'ri shot spravka nomingizga beriladi. Xullas tayyor nalichiga turgan elektromobillarimiz. Xullas bu avtomashinalarimiz filiallarga ham boradimi Muslimbek? Albatta. Toshkentda bizlarning bo'sh ofisimiz bo'lsa, Voha bo'ylab ham bizlarning ofislarimiz bor, filiallarimiz bor. Misol keltirishimiz mumkin, o'sha chekka misol oladigan bo'lsak, Qoraqalpog'iston, Xorazm, Buxoro, Qashqadaryo, Surxondaryo, Navoiy va Samarqandda filiallarimiz bor. Bemalol filiallar o'ziga borib, siz dagovor qilgan holatda ushbu mashinalarni xarid qilishingiz mumkin. Qadrli do'stlar, ushbu mashinalarimizni sonlari chegaralangan.
Şimdi ayıp koya verem hareket sonra neşteligini. Artık 20 dona. 20 dona. Artık 20 dona. Eğer tez rok, taşke motors rakamlarına bağlanıp, pasta virtual rakamımız kaldıramız 71'lik 244-64 rakamlarına bağlanıp, tez rok zalogunu verip, zalogunu verip band kıldırışınız ham mümkün. Yok ki tez rok tomoların ameliyatı aşırsanız elektromobil sizdeki boladı ve haydab çıkıp getirsiniz. İmkanı kadar biz sizge bonuslar veramız. O şey 7 kilovat icra etkeni koşup veramız dedi. Qolgan bonuslar ham berishga harakat qilamiz. Muslimbek, bir salon qismini ko'rsataylik obunachilarimizga. Bo'ldi aka qarang, mana tashqi tomoni, mana bunaqa ruchkalarga e'tibor berishingiz mumkin. Ruchkalarga e'tibor qaratishingiz mumkin. Keling, ichini keyinroq ko'rsatamiz. İçi buni juda go'zal. Shunaqa. Xo'p, orqasiga ozgina to'xtalib o'tamiz. Orqasiga. Mana tugma orqali ochiladi. Mana ko'rishingiz mumkin aka. Jaydar uchasiga aytganda bir qop un bemalol sig'adi. Xullas, bir qop ustidan yana bir qopni yana bosaverasiz. 65 talik metan sig'adi. Shunaqami? Yo'q, bu aka elektromobil, siz elektromobilga gaz o'rnata olmaysiz. O'zi bez rasxod mashina. Umuman rasxodi yo'q, xarajati yo'q. Aka yaxshi ham eslatdingiz. Keling, elektromobilni xarajati haqida gaplashamiz. Aha. Elektromobil xarid qildingiz? Aka keling, oldinroqda. Elektromobil xarid qildingiz, qadrli do'stlar. Uyingizga borasiz. 7 kilovatlik zaryadkani o'rnatib olasiz. Va elektromobilingizni zaryadlaysiz. Xuddi telefon singari kechqurun qo'yib qo'ysangiz, ertalabgacha to'lib turadi. 8 soatdan 10 soatgacha muddat talab qilinadi. To'ldirib olasiz va bemalol o'sha 301 km masofa belgilangan bo'lsa, bemalol 250 km'dan ortiqroq masofani bosib o'tasiz. Bu ishga qatnaydigan akalarimiz uchun, biznesmenlarimiz uchun juda ham qulay. O'sha tadbirkorlarimizga ham uyga misol bitta shunaqadan tashab qo'yishini tavsiya qilamiz. Ha. Yoki ahli oilasiga, ayoliga, qizlariga sovg'a qiladigan arzon narxdagi elektromobil bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin va eng asosiysi hozirgi kunda taksoparklarda juda ham ko'paygan elektromobil bu. Changan bemben. Shunaqa. Bemalol taksi uchun olib foydalanishingiz mumkin. Hattoki gazni narxiga qaraganda ham juda ham siz yana ham gazdan ham ko'ra ko'proq xarajatdan yutasiz. Misol, uyda zaryad to'liq zaryadlashga ushbu elektromobil 10 ming so'mga ham bormaydi. To'liq zaryadlashga. Albatta. 10 ming so'mga ham bormaydi to'liq zaryadlashga. Bir marta to'ldirib zaryadlamoqchi bo'lsak, necha pul ketadi, Muslim? Uyimizdan. Xo'p, uyimizda ushbu elektromobilimiz zaryadlaydigan bo'lsa 10 ming so'mgacha ketadi xolos. 10 ming so'm evaziga elektromobilni zaryadlab olasiz va 301 km masofani bosib o'tish qobiliyatiga ega mashinani haydaysiz, qadrli do'stlar. Olishingizni sizga tavsiya qilamiz. O'tkirbek aka, keling, ichki salonni ham qilib o'tamiz. I test drive ham boshqa do'stlarimizga ko'rsatib o'tamiz video davomida. Xullas, mijozlar kelishsa, Muslimbek o'zlari test drive bormi, haydab ko'rmoqchiman, bu avtomashinani komfortligini his qilmoqchiman deganlar bo'ladigan bo'lsa, imkoni bormi? Albatta, imkoni bor. Tashkent Motors avtosaloniga tashrif buyurib, test drive'ini qilgan holatda elektromobilni xarid qilsangiz ham bo'ladi. Biz buni xadoviga javob beramiz. Kafolatlaymiz, yumshoq mashina. Keling, o'tkirbek aka. Ichki saloniga o'tamiz. Mana. O'tkirbek aka, labay. Hattoki siz ham sig'asiz bu elektromobilga bemalol. Konechno, men ham sig'aman. Hech g'am chekmay aka, men ham misol unaqa novchi odamlar turiga kirmayman. Misol mana ko'rishingiz mumkin, o'zimga moslab o'tirib oldim va ichki salonni qadrli do'stlar ko'ring va rohatlaning. Ushbu tomli siniy rangda qilingan, ya'ni to'q ko'k rangda qilingan elektromobilimiz saloniga xush kelibsiz. To'liq elektromobilimiz elektronik oynalari, mana elektronik boshqarish tugmalarini ko'rishingiz mumkin. Elektromobillar oynalari elektronik, bakovoyimiz elektronik, xo'p. Va mashinamiz elektromobillarga xos ravishda ishlab chiqarilgan, ushbu nimani ko'rishingiz mumkin. S-Spark buning yoniga yaqinlasha olmaydi ham, taqqoslab ham bo'lmaydi u. Sparki. Matizchi.
Ya koysiz şeker spark ucu takkozla bulmadan ki Matiz kanakasıyla takkozlaş mümkün. Matiz şekerler hafı bulmuşsunlar. Matiz nakasıydı bilmedim ben bunu. Ya spark nakası bulsa şimdi Matiz'i kimi buladı şimdi oylayıp kurun ya ki. Hı hı. Hop. Demek ki rulu hakkında toktalamız. Rulu elektronik rul. Ve rulu da bana münaka multirolini kuruşunuz mümkün maşinamızı. Ve özüge hos ravişte kılıngan bu yerdeki tablonu kursanız buladı. Bu maşinalar o şey top brendler faydalanadigan monitor dostlar. O şey dizaynda işlep çıkarılgan. Tarpetkası kursingiz mümkün ake. Kursa aralaş işlengen tarpetke. Ayırbagan bu muslim? Albatta ayırbagan bor. Rul da bor, pasajir da bor. Bemalol, hafsız maşina desi mubolağa bu miydi ake? Hop. Salonu körüp durupsula kadirli dostlar. Ko'k va qora rangda kombinatsiya qilib ishlangan salon. Mana bu yerdagi nimalarni ko'rsatib o'ting buni skorslarini. Skorslarini, ruchnoyini ko'rsating aka. Bir tugma va bu yerda nimasini ham ko'rishingiz mumkin, barini ham. Barini ham ko'rishingiz mumkin. Bardachok. Pul qo'yishga. Bardachok. Mana bu yerda aka, USB kabel uchun joy, podstakanik uchun joy aka. Kondisioneri boshqarish sensor tugmalari. Kanisere sensor orqali boshqarishingiz mumkin. Menimcha aka buni misol hozirgi davrda o'sha boy akalar ham uyiga bitta jenerator tashab qo'yishadi. Aha. O'sha mashinani menimcha bitta tashab qo'yishlik. Xo'p, orqa salonni ham bir ko'rsatib o'ting. Har bir passajir uchun o'tkirmay aka. Bu har bir passajir uchun remin ajratilgan. Aha. GM ga o'xshab, o'sha remindan ham nima qilmagan bu, tejamagan. Reminga ega, bemo 3 ta remin qo'yilgan, 3 kishiga moslangan orqa salonimiz. Endi O'tkirbek aka, oldinga o'tiring, biz sayr qilib kelamiz. Aha. Biz sayr qilar ekanmiz, aziz obunachilar, birgalikda. Bismillah. Nasib qilsin bizga ham shunaqalar. GM'de yuraverasiz aka, olish kerak, bosish kerak, tamam. Shunaqa. Xo'p, demak sayrimizni boshlaymiz. Aka, ovoz chiqmasa kana? Ovozi umuman chiqmaydi, motor tovushi yo'q. O'zim juda ajoyib yurishi. Aka, lekin hadoyiga mazza qilyapman. Umuman u jo'skiy emas. Qo'pol emas hadoyi, juda ham yumshoq elektromobil. Va saloniga qarang aka, mazza qilasiz bunga qarab. Shunaqa. Aka mana tablosini ko'rsatib o'ting qadrli do'stlarimizga qisqacha. Hozir. Mana tablosini ko'rsatib o'ting. 160 km/soatgacha ko'rsatib qo'ygan tablosida. O'ziga xos dizaynda ishlab chiqarilgan. Bu yerda esa o'rta monitorni ko'rsatishingiz mumkin. Tablo bilan birgalikda monitor bir-biriga ulanib ketgan. Aka bir bosib ko'ramiz. Hozirgi davrda sikletda yuribmiz. Agar sizga ham misol bitta Toshkent Motors'da changan ben emas, balki bu yana ham arzonroq elektromobilimiz bor. Misol uchun BYD Seagull'imizni misol keltirishimiz mumkin sizga. BYD Seagull ham elektromobili bor. BYD Seagull deysizmi, Y2 deysizmi, OnePlus deysizmi, Champion deysizmi, Toshkent Motors'da sotuvda bor. Bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Aka, elektromobilni nimasiga mazza qilasiz aytingmi? Aha. Yo, nimasiga mazza qilishim aytaman, siz shunaqam yo'qligini tasdiqlaysiz. Xo'p. Elektromobil razgoniga nima deysiz aka? Razgon yaxshi ekan. Razgoni otiladi elektromobil. Uchib chiqasiz. Qadrli do'stlar, Spark bilan bu mashinada tashlashmoqchi bo'lmang, razgonga yoki nimaga uyalib qolishingiz mumkin. Spark bilan Matiz cho'nichlar deysizda. Sparkni ham aka, Matizni ham bemalol choyni ichirishga duxi yetadi. Ko'pchilik nima aka,
kulishadi, power bank deb elektromobil üstüde. Qadirli do'stlar, hozir kuladigan zamon emas. Elektromobillar qanaqalari chiqib ketmadi. Ba'bir kelajagimiz bizi elektromobil bilan bog'liq. O'sha misol aka motor tovushini eshitib rohatlanadiganlarimiz bor, to'g'rimi? Ha, mashin tovushini eshitib rohatlanadigan do'stlarimiz bor. Endi xafa bo'lmaysiz. Misol Yevropa hozirgi kunda 2030 yilgacha to'liq yoqilg'ili mashinalari shahardan chiqarib tashlab, shaharlaridan to'liq elektromobilga o'tishmoqchi. Shuning uchun hozirgi davrda Mercedes ham, BMW ham hozirgi davrda o'zining elektromobillarini ishlab chiqaryapti. Sababi ular ham kelajakda yashashi kerak, ya'ni saqlab qolishi kerak o'zining brendini. Aka nima? Zo'r Muslimbek zakon menga yo'qdi. Emina, tem bo'l elektromobil bo'lgani. Xo'p, yurishiga nima deysiz aka? Ey Muslim, yomonchig'i mazaqladi odam. Ortiqcha ovoz yo'q. Xo'p. Aka endi bu mana inglizcha nima qilingan? Xitoyshaga ham o'tkazish mumkin. Endi bunda konditsioner bo'lmasa uyat bo'ladi. Konditsioner climate control funksiyalariga ega. Ma'munaqa konditsioner boshqarish bo'yicha aytib o'tganimizdek sensor tugmalariga ega olib maza qilib haydashingizni tavsiya qilamiz. Xullas Muslimbek uyga bitta-bittadan tashab qo'yadigan mashina ekan. Ham Matiz yo'q. Ham taksi qilishni xohlayotgan, o'sha Yandex, My Taxi'ga chiqishni xohlayotgan mijozlarimiz bo'ladigan bo'lsa ushbu elektromobil oling, qadrli do'stlar. Spark yangi Spark ustiga atigi 2000 3000 qo'shib, ushbu elektromobil olib, rasxodsiz yurishingizga nimasi? Nima yetmaydi? Misol, aka Spark'ni xarid qilganingizdan keyin uni ustiga 1000lik, 2000lik nabor qilasiz, to'g'rimi? Ha, metan qo'yasiz. Ha, gaz o'rnatasiz, boshqa narsa qilasiz, qo'shimcha rasxodlari bor. Ushbu elektromobil olasiz, uyingizga bitta zaryadka tashab qo'yasiz, 7 kilovatli. Va ushbu mashinaga misol qilinadigan uzoq borsa, chixol, polik misol keltiradigan bo'lsak, uzoq borsa $500lik xarajat qilarsiz. Bo'ldi, mazza qilib taksida foydalanib, soqqani bosishingiz mumkin. Xo'p, Muslimbek, ana avtomashinaning obzorini ham ko'rdik, ma'lumotlarini eshitdik, haydab ko'rdik. Xullas, endi narxlarini bir eshitsak, obunachilarimiz shunga qarab hisob-kitobni olishadi. Boshida narx haqida ishora berib o'tib ketdim. Narxiga to'xtalamiz. Changan, BMW mashinalarimizning narxi $14,000 tashkil etadi. Hozir kecha kunduzda. Albatta. $14,000 to'lab ushbu elektromobillarga ega bo'lishlari mumkin. Xullas $14,000 hozir kecha kunduz endi 24-yilning fevral oyini 1-kunligi. Xullas ulgurib qolinglar, bu avtomashinalarimiz ham sanoqlik. Qo'y Muslimbek, mana videomiz ham o'sha oxirlab bormoqda. Obunachilarimizga bir aytadigan so'zlaringiz bo'lsa, yurakdan marhamat. Xo'p, qadrli obunachilar, Tashkent Motors raqamlariga bog'laning. Aha. Biz sizga batafsil ma'lumotini beramiz. Kerak bo'lsa o'zim raqamni qoldiraman aka. Aha. 90lik 065 35 35 raqamiga bog'lansa, shaxsan o'zimga tushishadi. Aha. To'liq ma'lumot berib o'tamiz va bundan tashqari call centerimiz raqami bor. Buni o'sha videomiz davomida ham aytib o'tdik. 71lik 244-64 raqamiga yoki bog'lanib, operatorlardan to'liq ma'lumot olib, mashina haqida to'liq ma'lumot oling va o'sha shu mashinani sohibiga aylaning. Xullas, sizni kutamiz. Xudo xolasa, yaqin orada niyat qilganlarni xonadoniga mana shundan bittadan bo'lishini Allohdan so'rab qolamiz. Shuning bilan videoyimizni yakunlaymiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sog' bo'ling.